Sizlar bilan yana Jans o'z kanali bo'lyapti. Ko'rib turganlaringizdek men bitta daraxtda Lucky Block'da sayohat qilyapman. Akalar, bu videomiz boshlashimizdan oldin siz bu videoga obuna tugmasini bosib qo'yingizlar. Chunki bizning ko'tarilishimiz uchun obuna tugmasi juda ham kerak va buni o'tkazmasdan ko'ringizlar. Like tugmasini, bizni like tugmasi va obuna tugmasini bosib bizlarni xursand qilgan bo'lar edingiz. Unda biz boshladik. Biz ham boshladik. Короче, bu kitob nima kerakligini hali bilmayman. Oho, 4 ta kitob bergan-ku. 30 ta coin, den. Bular nima kerakligini bilmayman umuman. Den. Buni bilmayman. Biz bekasi yo'q buning. Albatta bu kitoblar ham nimagadir kerak bo'lib qoladi. Qani bilmay kerak ekan. Hop. Bir yozuvlar bu yerda qandaydir effekt bajarib qo'ydik mana o'zimiz. O'zimiz bilmagan holatda. To'xtangizlar, qani bu nimaligini. Ha, bu boshimizga qandaydir effekt beribdi. Mana qarangizlar, mana ye. Bu zombimi? Bu zombi meni nima qilyapti? Men shaxsiy zombilarimmi? Sarqon chiqish bizga. Karotka videoni davom ettiramiz. Hop, play, hop. Yo'qol. Yo'q bu. Agar bizni pang olsak, bir yerda o'zingizni shaxsiy zombi paydo bo'ladi degan zo'ru. Degan bular meni himoya qiladimi? To'xtangizlar. Bitta daraxt chopib olaylik biz. Nima degani, daraxtlar juda ham kerak. Bularni endi 2 bo'lsak bo'ladimi ekan? Endi bundan verstak kesamiz. Verstak. Endi bitta verstak kesib olamiz. Avval bizga 2 ta cho'p. Wow, bular ne bo'la? Bularni hammasi qanday qilib yasaymiz? Bular haqiqiy tentak emasmi? What is your name? What? Is your... Ha, anchagan narsalar bor ekan. Bitta ham daraxt tushmami desam? Bol daraxtni oldik biz. Böyle elovat asta çeviramiz. Böyle deb hop deb daraxtga ekib qo'ysak ham bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Endi bunday qilamizdan bitta versak olib salmonlar qilib mana shu qayerga qo'yishimiz kerak-da, короче.
Bo'ldi, qo'ydik. Endi joyi kattaytirish kerak. Joy. Joyimiz juda ham kichkina. Nima qilasiz degan. Wow! Shuncha bular nimada qirqardi? Bularni turpoq ko'paytirsak bo'ladi ekan. Wow! Yana bitta daraxt berdi bizga. Agar cho'p bilan narsa bo'lib beraman bizga. Yo'q. Bu nima bilan berishdi? Bilsangiz izohlarga albatta yozib qoldiringizlar. Wow! Wow! 3 panelmi deyman. Wow, biznes qurol aslahalari bor ekan bularning. Wow, avval biz buni qiysa olishimiz kerakdi. Joyni kattaytirish kerakdi avval. Joy juda ham kichkina. Короче, kattaytirib oldik. Endi biz buni qanday yasab ko'ramizmi? Yo'q. Короче, bitta bunaqa yasadik. Bu nima kerak? Bu nimaga kerakligini bilmayman, lekin Короче, baribir yasab oldik. Endi bizga kerak bo'ladi tosh xurdalardan yasalab bilaman uni. Endi o'sgancha biz bu yerda o'rganib turamiz deydi. Bu yerda shuni kesadigina bo'ladi. Hop, olsak bo'ladimi? Hop. O'xshama. Nasal yaqinroqqa borib, asta. Hop. Atiga 3 ta oldik. Bu da yani bulardan 3 ta daraxt qilsam bo'ladi, lekin menga turpoq kerak. Shuning agar chit yozishni xohlasalaringiz chit yozib ko'ramiz. Chit yozib ber narsa olib ko'ramiz. Kreativ beraman ekan bizga. Mana qarang, kreativ o'tamiz. Mana give kreativ olamiz o'zimizga. All prior kreativ to'xtangizlar, avval kunni tun qo'ling. Buni chit yozdik. Endi bizga kerak bo'ladi clear. O'xshamadi clear. Water clear. To'xtasangchi, to'xta. 1 2 3 obodiga masalasi yo'q bo'ladi. Bosganlaringiz uchun rahmat. Endi короче biz kreativni olamiz. Chiziqcha. Mana короче buni kreativ olamiz. Mana akalar obuna tugmasini bosamiz. Biz 650 ta bo'lganimizdan keyin chit yozishni o'rgatamiz. Manki va bundan ham zo'r narsalar o'rgataman. Просто like va obuna tugmasini bosamiz. Give kuchukcha S kreativ. Bo'l on tugmasini bosamiz, kreativ ko'tamiz. 1 2 3 ketdi. Agar ozroq nosozliklar bor, lekin kreativga o'tdik mana. Uchayapmiz bemalol. Qarangizlar. Foy. Bundan narsalar sinovdan o'tkazamiz. Albatta bularni men tekshira olmasdan qo'yolmayman. Buning ikkinchi qismini chiqishi uchun like va obuna tugmasini bosamiz. Sinovdan o'tkazamiz.
Короче, endi yana bizga kerak bo'ladigan narsalarni olib chiqamiz. Faqatgina obuna tugmasini bosib qo'yingizlar. 3-chi ham obuna tugmasini bosasam, 1, 2, 3 ketdi. Obuna tugmasini bosgan bo'lsangiz rahmat. Короче, bananam juda qiziq, menga bu ham juda qiziq. Ayniqsa bu ham qiziq, keyin bu ham qiziq. Va ayniqsa mana bu qiziq, mana bu ham qiziq. Uning ikkinchi qismini olishimiz uchun 600 ta bo'laylik, uning ikkinchi qismini olaman. Albatta, kreativda buning barcha narsalarni obzor qilib ko'rsataman. Kreativda hamma narsani obzor qilamiz. Obzor. Короче, bu daraxtimiz ham endi tayyor bo'ldi. Mana qarangizlar. Bananli granata. Bu kunitin qiladi. Men bu degan vaqt boshqara olaman. Qarangiz, ustini bostirsam. Hozir vaqt boshqaryapman. Men bu degan cheksiz kuchga ega bo'laman degan. Bu degan men cheksiz kuchga ega bo'laman degan. Orqamdan nima chiqyapti? Tubiga yaratim. Qarangizlar. Ustini bostirsam agar, qarangizlar. Tunda kun. Ko'rsam boshqara olyapman. Bemalol. Efsi, bilmayman. Pushka. Olov kuchimi? Kallamdan nima paydo bo'lib qoldi? Bu ham zo'r. Ayniqsa buchi. Bu jonni ko'paytirib beradi ekan. Buchi. Dang. Yana orqamda nimalar paydo bo'lib qoldi? Wow, aka, buning ikkinchi qismi chiqishi uchun baribir biz 600 ta olishimiz kerak. Obuna tugmasini ayamay bosingizlar. Sizlar bilan ko'rishguncha demaymiz. Xayrlashmaymiz. Просто ko'rishguncha deb qolamiz. Va'da 650 ta bo'lganimizdan keyin men chit yozishni o'rgataman. Undan oldin bu ikkinchi qism chiqishi uchun albatta 600 ta olishimiz kerak. Shuning uchun sizlar bilan xayrlashmaymiz. Ko'rishguncha deb qolamiz. Obuna tugmasini bosish esdan chiqmasin.